بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أتكن صحبات مزدا مؤمن مسلمان إنسان تعام لنشك أترغندا دسترخانك أترغندا تعام يشني باشداشتان هادن Bismillahirrahmanirrahim'ni aytmağı kerekliği doğrusu da gapmadan tügegen edi. Bana şu basmele de kıskaça ulamalar tırlı da aytiladigan Bismillahirrahmanirrahim'ni aytis zarurligi mutaamiyle ve mu'min musulmanlarga bir neçe hadisi şeriflerde gelgen. Bu hadisi şeriflerinin en meşhuru Umar ibn Abu Salama'nın hadisi de ataladı. Udhan muhaddis ulamalarımız tarafından ve köpkine kiskine balacalarga, yaş balalarga adab urgatış bu işe meşhur bulgen hadis buladır. Lekin bu hemmege beraber amal kılınışı lazım bulgen üçte amalını özüsüge algen büyük hadis hesaplanadı. Umar ibn Abu Salama radıyallahu anhu Ummu Salama anamızın evvelki erleri Abu Salama radıyallahu anhu'dan borgan oğulları. Abu Salama radıyallahu anhu vefat etkenlerden keyin Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam balaları bilen kıynalıp korgan Ummu Salama anamızga yardım veriş, balalarıga karış niyeti de özlerige nikahlap korganlar. Küçük Umar ibn Abu Salama Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı bizi tilimizden etken de Ugey oğullarına eğlenip korgan. O Zat-ı Barakat aleyhissalatu vesselam'ın hanadarları da birge yürgenler. Şunun için oturup birge taam yiyiş haletleri hem borgan. Umar ibn Abu Salama özleri etediler ki, ben Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bilen birge dasturhanda oturup taam yiyeyatkenimde kolum türlü taraflarga varıp kele başladı. Yani kiskine bala tağımda oturganı közüge yakışık olungan nesler kıyırda olsa, kimin aldı da olsa alıp şunu ağızga çalışka hareketi de bulgan. Şunda Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam karab durup Ya gulamu semmillâhe ve kul bi yeminike ve mimme yelike degeller. Hay bala, Bismillahirrahmanirrahim deb yegin. O'ng qo'ling bilan yegin. O'zingni oldingdan yegin deb aytganlar. Mana shu hadisda Rasuli Akram alayhissalotu vassalom qisqa iboralar bilan bir yerda o'tirib taom yeyayotgandagi eng buyuk odoblarni kichkina bolaga ta'lim beryaptilar. Gördüler ki o bala bu adamlardan bir haber. O zatını huzurları da, köz öngüleri de, kolu her kayakı bağırıp kedi yaptı. Bismillahirrahmanirrahim'ni aitmek tağımda kolu uzattı. Özünü aldı kalıp, buralarını aldıdan yemekte. Ama çünkü derhal Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam haletini itibarga alıp düzeltişke kirdiler de, evvela tağımda kolu uzatıştan aldın, Bismillahirrahmanirrahim'ni aytis zarur ekenligini ana Umar ibn Abu Salama'ya uqturdular. Keyin aytdilar ki, o'ng qo'ling bilan yegin. Ana taomni doimo o'ng qo'l bilan yemoq kerak bo'ladi. Mana shu hadis yana boshqa bir qancha hadis shariflar asosida. Bizning dinimizda yaxshilik, sharaflik avroli ishlarni barchasi o'ng qo'l tarafga, o'ng tarafga bog'langan. Mana ovqat yeyishni ham o'ng qo'ldan boshlanadi. Tahorat qilganda, g'usl qilganda a'zolarni yuvishni, poklanish ishlarini ham o'ng qo'ldan boshlab, o'ng tarafdan boshlab qilinadi. Masjidga kirayotganda ham avval o'ng qadamini bosib kiriladi. Kiyimler kiyatganda ham oldin o'ng yengidan boshlab kiyiladi. Ya'ni barcha sharafli ishlarni o'ng tarafga
bağışlangan, o'ng tarafdan bo'lishi ta'kidlangan. Ana shunday holatlarda, demak, taomlanishni ham o'ng qo'l bilan bo'lishi ta'kidlangan. Bu hadisda va boshqa hadislarda ham ko'pgina mana shu narsalar aytilgan. Boshqa bir hadisda aytilishicha, bir odam Rasuli Akram alayhisolatu vasallamning huzurlarida o'tirib, chap qo'l bilan ovqat yeyotganda haligi odamga tanbih berib, o'ng qo'ling bilan yegin deb aytganlar. Bu odam o'zini bilmagan odam ekan. Rasuli Akram alayhisolatu vasallamning bu tanbihlarini muborak bir tanbih deb qabul qilib, darhol o'ng qo'li bilan ovqat yeyishga o'tishni o'rniga bunga qodir emasman dedi. Ya'ni o'ng qo'l bilan ovqat yeyishni deb qudratim yetmaydi, imkonim yo'q deganda Rasululloh lastafa'ta degan. Iloya qodir bo'lmagan deganlar va o'sha onni o'zida haligi odamni o'ng qo'li qatib qolgan. Ya'niki og'ziga yetmaydigan bo'lib qolgan. Navbokorligi uchun Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning aytganlarini qilmagani uchun ana shu yaxshilikka ko'nmasdan sarkashlik qilganligi uchun Alloh u odamni mana shundoq jazolagan. Ana biz o'zimiz o'ng qo'l bilan doim ovqat yeyish bilan birga haligi bolalarimizni, kichkinalarimizni ham yumshoqlik bilan Rasululloh akram alayhisolatu vasallamga o'xshab erkalab o'ng qo'l bilan yeyishga chorlashimiz, ularni shu ishga o'rgatishimiz kerak. Uchinchi narsa hadisda kelgan mimma yalika, ya'niki o'z oldingdan yegin. Albatta, bir idishda ko'pchilikka taom qo'yilsa, har kim o'zini oldidan yegani mantiqqa to'g'ri keladigan narsa, sof tabiatga to'g'ri keladigan narsa va buni bizi dinimizda Rasuli Akram alayhisolatu vasallamni ushbu gaplari bilan tasdiqlangan narsa. Har kim o'zini oldidan yeyish kerak. Birovni oldiga qo'l cho'zishlik beodoblik bo'ladi. Birovni e'tiborsiz qoldirish bo'ladi. Shuning uchun har kim o'z oldidan yeyish kerak. Mana shu hadis sharh aytildi. Umar ibn Abu Salama oldin bu odoblarni bilmas edi. Umrida birinchi marta shu gaplarni aytilganini eshitdi-da, hadisni oxirida Umar ibn Abu Salama radhiyallohu anhu aytadilarki, o'shandan boshlab umrimning oxirigacha meni taomlanishim shunday bo'ldi, taomlanishim. Ya'ni bir marta eshitdi, shu kifoya qildi. Bundan keyin umrining oxirigacha faqat bismillah deb boshlab ovqat yeyish, o'ng qo'li bilan taomlanish va o'zini oldidan taom olib yeyishni bu kishini odatining ajralmas qismiga aylandi. Ana siz bilan bizlar ham mana shu narsaga e'tibor berishimiz, Rasuli Akram alayhisolatu vasallamdan, shariatimiz ahkomlaridan nima bizga yetib kelsa, uni eshitsakmi, o'qisakmi, yoki boshqa yo'llar bilan bilsakmi, ana shu bilgan narsamizni avval bilmagan bo'lsak, ilm sifatida qabul qilishimiz va jon dilimiz bilan unga amal qilishimiz lozim bo'ladi. Ana mana shu, demak, ovqatlanish odoblaridan bir bo'lagi. Ovqatlanish oldidan qo'lni albatta yuvish kerakligi, undan keyin bismillahir rohmanir rohimni aytib ovqat yeyishni boshlash va ovqatni o'ng qo'l bilan yeyish va o'zini oldidan yeyish kerakligini yaxshi tushunib yetishimiz kerak. Shu yerda bizning voqeligimizda mulohaza qilinadigan ikkita bir qo'shimcha narsani ham aytib o'tishimiz kerak. O'sha e'tiborsizligimizdan ba'zi bir kishilarimiz o'qib o'rgangan, hadisni ham bilgan, gohida boshqalarga ham aytib yuradigan bo'lsalarda, o'zlari ba'zi vaqtlarda suv ichish yoki shunga o'xshagan narsalarda chap qo'lni ishlatayotganlarini e'tiborsiz qoldiradilar. O'rganib qolgan birov aytmaydi, o'zi esa shuni qilayotganligini anglamasdan qiladi. Agar o'sha odamni o'sha vaqtda to'xtatib, suvni qaysi qo'l bilan ichish kerak desangiz, o'ng qo'l bilan deydi. Biladi. Birovga nasihat ham qiladi, lekin o'rganmaganligi uchun haligi narsani
o'zi sezmagan holda qiladigan holatlar ham bor. Bunga ham e'tibor berishimiz kerak. Undan keyin shu o'l qo'l bilan ovqat yeyish, o'ng qo'l bilan ovqat ushlash qattiq takrorlardan o'rganganidan ba'zi bir ilmsiz kishilar chap qo'l bilan biror narsani ovqatni ushlasa, o'sha narsa makruh bo'lib qolar ekan degan noto'g'ri tushunchaga borgan. To'g'rirog'ini aytganda bu choy ichish masalasida choynakni chap qo'l bilan o'sha piyolaga qo'ysa, o'sha choyni ichib bo'lmaydi degan noto'g'ri hukm chiqarib olgan odamlar bor. Bular ilmsiz odamlar, tushunmagan odamlar va o'zlarini ko'rsatish uchun bu gapni aytadigan odamlar hisoblanadi. Qanday qilib chap qo'lda o'sha choyni quysa, choy ichib bo'lmaydigan makruh darajaga kelib qolishi mumkin. Bu mutlaqo mumkin emas. Ovqatni og'izga solish o'ng qo'l bilan bo'lishi kerak. Ovqatlanish paytida ovqatni parchalash, maydalash, to'rg'ash yoki sindirish ma'nosida chap qo'lni yordami bo'ladi. Misol uchun go'sht to'rg'ash bir kerak bo'lib qolsa, bir qo'l bilan to'rg'a bo'lmaydi. Chap qo'l bilan ushlab turib, o'ng qo'l bilan to'rg'alanadi. Non sindirish bo'lsa ham, demak, chap qo'lni yordamida sindiriladi. Shunga o'xshash boshqa narsalar ham mana shu holatda bo'ladi. Lekin haligi tushunmaydigan odamlar choynakni chap qo'lda ushlab, piyolaga o'ng qo'lda ushlab turib choy quysa, bu makruh bo'ladi, bo'lmaydi. Choyini ichmaslik kerak degan narsani chiqarishlari bu tushunmagan noto'g'ri bir holat. Ko'p takrorlanib turadigan holat bo'lgani uchun buni ham aytib qo'yishni lozim topdik. Alloh subhanahu va taolo aytgan, eshitgan narsalarga ixlos bilan amal qilib borishimizni nasib etgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.